Hammaga assalomu alaykum. Mana bugungi ishimizni ham yakunladik. Kecha kuni boshlovdik. Обзор qilish esdan chiqib qolibdi. Kimga mana shunaqa чётко qilib landshaft qilish kerak bo'lsa, shunaqa sun'iy gazon tayyor chimdan ko'ra sun'iy gazon yaxshi bo'lib qoldi hozirgi kunda. Mana shunaqa аризонский oppoq archalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, ekib mana shunaqa landshaft qilib beramiz. O'tayam сочный chiqqan. Hozirgi kunda mana shunaqa sun'iy gazon yaxshi bo'lib qoldi deb o'rib bu qilgandan ko'ra, Xudo xohlasa 10 yil kafolat beramiz qilgan ishimizga. Kimga shunaqa bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomeri 91 105 32 52.